Antilopa degan pitsa yeganmisizlar. Assalomu alaykum hammaga. Bugun Nishonovning yana bir retsepti. Bir zo'r pitsa qilib beramiz. Xamiri ham, nachinkalari ham takoy simpatichniy bo'ladi. Bostik. Sir mozzarella, pomidor kerak bo'ladi, maslika masalari, maslika ketchupi va indeyka kopchonli go'shti, un, tuz, shakar, dro'sh, tabiiy, toza vodoprovod. Описаниеda yozib qoldiramiz, nima qancha qo'shayotganimizni. Doimo ideal retseptlar faqat bizning kanalda. Alloh rozi bo'lsin. Bostik. Xamir qorib qo'yamiz birinchi bo'lib. Bismillahirrohmanirrohim. 1 kilo un. 1 kilo unga 500 gram suv mo'ljallayveramiz. Shakar 1 qoshiq. Dro'sh yarim osh qoshiqdan sal ko'proq. Tuz gideti 30 gram 35 gramcha tortaveradi bemalol. 50 gramdan 100 gramgacha silvish massa solaverasiz. Xamir qorib olamiz. Qo'lda tayyorlasangiz ham bo'laveradi. Imенно bu apparat bo'lish shart emas. O'zi qo'lning narsasi juda mazza, lazzatli bo'ladi. Ishimiz zarurligi uchun apparatur qo'yamiz. Üç 4 daqiqada xamir tayyor bo'ldi. Ozgina yog'lab qo'yamiz, ozgina unlab qo'yamiz. Hali qo'lingizga yopishmaydi, o'zi zo'r holatda mana. Qarang, nejnichik. 35-20 daqiqada ideal bo'ladi. Yaqinda bir qiziq voqea bo'ldi. Bu xizmatga borganimizda bu do'stka bizni ovqat sabzavot turg'ida do'stka bizni ko'rib turishib, g'ish qolibmi deyshodi. Ha, g'ish qolib dedim. Bir tarafdan g'ish qo'yaman dedim, bir tarafdan ovqat tayyorlayman dedim. Bismillah. Masala turib olamiz. Pomidorlar turib ol. Istagan shaklingizda turib olaverasiz pomidorni. Soliha pitsa yeysizmi? Muhammad Ziyoqarin jangari. Uxlayapti, qaytdi uxlaydi. Podvaldan. Qaysi podvaldan? Qadrdonim. Video kontentlar kam tayyorlashimiz sabab Farg'onaning markazida Kafe Nishonov deb ish faoliyat qilyapmiz. Shef Po Nishonov jamoasi bilan ish faoliyat qilyapti. Inshaalloh boshqa viloyatlarga yo'llaring tushsa Farg'onaga albatta kirib mehmon bo'lib ketinglar. Xamirimiz tayyor, bombo. Yaxshi ishlansa xamiri qo'lda ham yopishmaydi, chotki chiqadi. 1 kilolik undan 2 ta xamir chiqdi. Katta qilamiz pizzani ham. Mana shunday qilamiz, mana shunday. Nima deysiz Soliha? Zuvalaq qo'yamiz ikkitaga. Tez tayyor bo'ladi. 5-10 daqiqa tindirib turib, duxovkani yoqib qo'yamiz уже. Tak, bismillah. 250-260 gradus aytaveradi. Tepasi ham, pasti ham bir xil gradus ketaveradi. Qanday tashlaysiz? Xamirimiz deyarli tayyor. Xamirimiz yumshoq, sekin yayishni boshlaymiz mana. Xamirni har xil holatda yaysa bo'ladi. Har aylantirib yaysa bo'ladi, yonmachasi aylantirsa, dual yurib yaysa bo'ladi. Nima bo'lgan taqdirda ham buni mazzasi birinchi o'rinda. U osmondan tushib pishsa ham o'sha vkus gapiradi. Nima deysiz Soliha? Mazyo, qani kalla pishdimi? Chiqing pitsa qilamiz billa. Pitsalar uchun maxsus mana bunaqa doskalar bo'ladi. Bu zo'r. O'zini setkasi zo'r chiqadi pitsa. Tayyor bo'lgan xamirni shunday ko'chiramizda. Yaqinlashtiring. Rollarni go'shtga qo'yamiz. Qale, qoraga. Qoni ochdimi? Ushaq qo'ymadilar, qarindormi? Qora yaxshimi? Pitsa yedilarmi? Bo'ldi, bir achik. Yo'q, aynan. Bismillah. Ketchup yeb olamiz.
ketchup o'rniga tomatli sous ham qilsangiz bo'ladi, lekin ketchup sal gustoyroqda. Ketchupni darshi uyda tayyorlasangiz bo'ladi. Hammasi bepul ko'rsatuv, o'rgan olinglar birachga, xo'pmi? Solixa. Xo'p? Ertaga kerak bo'lib qoladi bu. Dadam mana shunaqa ish qilardi deysizlar. Xo'pmi? Terib chiqamiz endi. Hammasi yo'q. Qora boshli vaqt. Inshaalloh mazza qilib ketsangiz, xo'pmi? O'zingiz istalgan usulda, istalgan holatda qilaverasiz. Bitta xamir retsepti va pishirish jarayoni, bittaga formirovka va yeyish asosiy. Yeyish. Pizza pishmasdan tugatib qo'yinglar birachga. Sir chiqayapti. Pizzamiz deyarli pishirish uchun tayyor. Ha, Solixa. Bismillahirrohmanirrohim. Mana marhamat. Qadrdonim, eng yaxshi inson bu sizlar. Do'styorlar bilan bu video roliklarimizni jo'natib turinglar. Turli xil bema'ni keraksiz videolar ko'rgandan ko'ra, oila uchun, ya'ni o'sha kunlik 3 mahal, 4 mahal taomlar uchun kerakli kontent ko'rgan ma'qul. Biz o'zimizni maqtaganimiz yo'q. Bilasiz, ko'ryapsiz, turli xil video bema'ni kontentlar ko'payib ketganmiz. Ikkinchisi ham deyarli tayyor, ya'ni 1 kilo undan ikkita katta xamir qildik, tayyorlayapmiz. Birinchisi deyarli pishgan. Studio yaqinlashtiramiz. Yana 1-2 minut tursin, tayiga. Pishiramiz birachga, to'xtab tur, yemay tur. Endi mashina yeb qo'y endimi? To'xtat, u birinchisi pishdi, xo'pmi? Qani keldik, olyapman. Deyarli tayyor. Общий minut gidida 30-32 minutda deyarli pishyapti. Quyosh bo'ldi-yu bu. Ikkinchisi pishgunga qadar birinchisini tatib ko'ramiz. Qani kelinglar tatib ko'ramiz. Bismillahirrohmanirrohim. Solixa, yeychi. Yalnız niye sen? Sen abi bu hareket görür müsün? İkincisi hem tayyor. Qadrdon, keyingi yangi reseptlarda ko'rishguncha albatta fikringizni kommentariyada qoldiring, obuna bo'lmaganda obuna bo'lib qo'yinglar, do'styorlar bilan ulashinglar. Salomat bo'ling. Yeva Suvashayev, paka qilib qo'yinglar.